sizning qoningizda shakar bormi? Siz qandli diabet kasalligi bilan kasallanmadingizmi? Bu og'ir shikoyat. Bu qo'rqinchli shikoyat. Bu qo'rqinchli savol. Ammo bu savol sizni erta to'xtashingizga, erta sog'ayishingizga yordam beradigan savol. Sizda qandli diabet bormi? Qandli diabet dunyoning juda ham ko'p davlatlarida, juda ham ko'p aholining qismida bor bo'lgan kasallik hisoblanadi. Oq o'lim, oq qand. Qandning ichida insonning ichida qand miqdori ko'p bo'lishi nimalarga olib kelishini siz juda ham yaxshi bilasiz. Insulin organizmdagi barcha organ va sistemalarni jarohatlanishi va qandli diabet kasalligini dekompensatsiyasi. Bu og'ir gaplar. Keling, sizda qandli diabet bormi yo'qmi 1-2-3 deya sanab o'tamiz. Birinchi shikoyat: tungi poliuriya. Inson tunda tashqariga siyish uchun chiqmasligi lozim. Agar u juda ham ko'p uyqudan oldin suv ichsagina chiqish kerak. Boshqa paytdagi tunda 1-2 marta borib, hojatga borib siyib kelish qandli diabetning birinchi belgisi bo'lishi mumkin. Qandli diabetning ikkinchi belgisi diqqatni jamlay olmaslik. Xotiram pastmi? Nimaga men hozir eshitgan gapimni eslolmayapman, anglolmayapman, tushunolmayapman? Inson o'zini xotirasiga, diqqatiga shikoyat qilishni boshlaydi. Uchinchi shikoyat: ko'rishning yomonlashishi. Inson ko'zi shunchalik bir kerakli bo'lgan a'zoki, ozgina bo'lsa ham ko'rishdagi qiyinchiliklar, ko'rishdagi muammolar insonni ezib qo'yadi. Ko'rishdagi xatolar, ko'rayotganda ko'zning xiralashuvi, uzoqni ko'rish, yaqinni ko'rmay qolish va hokazo simptomlarni birdaniga paydo bo'lib qolishi, ayniqsa ko'z ko'rishi bilan bog'liq bo'lgan va ko'z bilan bog'liq bo'lgan shikoyatlar, uni tezroq tez shamollab turishi, namlanishi, ko'z yoshi xaltasini o'z-o'zidan ko'z yoshini oqizib yuborishi kabi shikoyatlar ham ko'rishni yomonlash shikoyatlari hisoblanadi. Keyingi shikoyat: og'zining qurishi. Inson o'zi bilan suv olib yurishni boshlaydi. Og'zim quriyapti, og'zimni namlab olay, suv ichib olay. Bu 4-chi shikoyat hisoblanadi. Erektil disfunksiya. O'sha inson tungi hayotdan nolishni boshlaydi. Qoniqmaslik, o'sha imkoniyatni batamom yo'qolishi, tubdan yo'qolishi, men qodir emasman degan shikoyat. Qaytaranuvchi shamollash. Dam ko'zim shamollab qoldi, dam tomog'im og'rib qoldi. Nima emcha ko'p shamollayveraman? Hamma bir marta shamollasa, men 3 marta shamollayman. Dam negadir qo'limni pay shamollab qoladi. Dam negadir ko'zim shamollab qoladi. Ayniqsa og'zim uvulishini, tilimni o'z-o'zidan og'rib qolishini aytmasangiz bu ham bo'ladi. Ya'ni ko'p shamollash ham qandli diabet borligi haqida dalolat berishi mumkin. Keyingi shikoyat: jarohatni bitmasligi. Qo'limni kesib olganimga 2 oy bo'lyapti. Haligacha bitmaydi-ya, deb qo'shnisiga aytgan insonga sizda qandli diabet bormi deb savol bermang. O'sha insonni shifokorga murojaat qilishini so'rang. Ya'ni
uzoq payt bitmaydigan yaralar, qo'lda, yuzda, sochning tag qismlarida ugrilarni paydo bo'lishi, kichkina-kichkina yirinchali joylar paydo bo'lishi, yirinchali yaralarni bitmasligi, qichishi, uzoq payt qonab turishi, o'sha joyda yiringli, kichkinagina ildizchali yirinchalar surunkali davom etishi ham qandli diabet haqida ma'lumot beradi. Keyingi shikoyat oshqozon muammosi. Inson oshqozoni hamda insulin hamda ovqat hazm qilishi bir-bir bilan bog'liq bo'lgan jarayon. Oshqozondagi dimlanib qolish, ovqat yegandan keyingi lohasliklar, ovqat yegandan keyingi g'alati holat yoki oshqozonni surunkali og'rib turishi ham 40 yosh, 50 yoshdan keyingi qandli diabet haqida o'ylab ko'rishga maslahat bo'la oladi. Ya'ni oshqozonda tez-tez muammolar bo'lishi ham sizda qandli diabet borligi haqida ma'lumot berishi mumkin. Ogoh bo'ling, ogoh bo'ling, e'tiboringizni, diqqatingizni qarating. Ortiqcha yog'lar insonni qornida, bel qismlarida ortiqcha yog'larning paydo bo'lishi insonni o'ta ham ochqab ketishiga, ya'ni ovqat yeydi, yegan ovqatni ustiga yana ovqat yeyishni so'raydi organizm. Insulin hamda oshqozon osti bezlarining ovqat hazm qilishdagi roli umuman o'zgarib ketadi va inson semirishni boshlaydi. Semizlik vazni ayollarda 84 santimetr qorin aylanasi, erkaklarda 94 santimetr bo'lsa bilingki, metabolik o'zgarishlar sizning organizmingizda bor. Ya'ni qandli diabet bo'lmasa ham, qandli diabet yoqasida, bo'sag'asida, chegarasida turibsizki, siz qayting deb aytaman. Keyingi shikoyat. Nerv tizimidagi murakkab vaziyatlar. Nerv tizimidagi murakkab vaziyatlar o'sha insonni asabiylashishiga, ozgina narsaga asablari dosh bermasligiga, suvdan, sharqrab oqib turgan suvdan, ko'zga yorishib tushib turgan chiroqdan, signalini bosgan shofyordan, haydovchidan ham asabi qo'zib ketishi ham bu qandli diabet boshlanganligi haqida qandaydir ma'lumot berayotgan bo'lishi mumkin. Ogoh bo'ling, e'tiboringizni, diqqatingizni qarating. Terining qurishi. Nimagadir teri juda ham qurib ketdi. Qo'lini mamdoq-mamdoq yurgizganda qo'lida teri parchalari xuddi sochdan to'kilayotgan qazg'oqlarga o'xshab teridan qazg'oqlar xuddi qumdek to'kilayotganligini ko'rishingiz mumkin. Terini qichishi, qizarishi, o'sha joyga qo'lingizni olib borib qashlaganda terini kichkina-kichkina mayda-mayda bo'laklarga bo'linib, qazg'oqdek qumdek, undek to'kilayotganligi ham qandli diabet haqida sizga ma'lumot beradi. Doimiy ochlik. Hozir ovqat yedim, yana ochdim. Hozir ovqat yedim, qornim ochqab ketdi. To'yda birinchi, ikkinchi, uchinchi ovqat, to'rtinchi ovqat hech gaz bosilmayapti. Qandli diabet haqida o'ylab ko'ring. Doimiy quvvatsizlik. Ovqat yeyman, yotgim keladi. Yotaman, ovqat yegim keladi. Biron narsa qilgim kelmaydi, charchab ketaveraman. Nimagadir butun tanam charchab ketadi. Mana shu bir og'ir vaziyatga bog'liq bo'lmagan charchoq ham qandli diabet haqida sizga ma'lumot berayotgan bo'lishi mumkin. Ko'p chanqash. Bir ichganda 1 litr suvga qonmayman, 2 litrlab suv ichkim keladi. Ichaman, tashqariga yuguraman. Ichaman, hojatxona qidiraman. Juda ham ko'p asossiz chanqash ham qandli diabet haqida sizga ma'lumot berayotgan bo'lishi mumkin. Teridagi o'zgarishlar, terining tez qarishi, qo'lni shunda ushlasangiz,
terisi o'z joyiga kelmay qoldi. Qisqa muddat ichida shunaqa bo'lib qoldi. Nimagadir qisqa muddat ichida teri o'z yoshligini yo'qotib qo'ydi. Birdaniga ajinlar tushdi, yuz to'kilib qoldi. Siz qandli diabet emasmisiz? Bu haqda erta bilganingiz ma'qul. Sizning qo'lingizdagi jimirlashlar nimagadir sezmay qolyapti. Bu qo'l nimagadir sezmay qolyapti. Bu uchta barmoq. Bu ham qo'ldagi qandaydir teridagi o'zgarishlarga olib kelayotganligi haqida dalolat beradi. Men Zeminsa Ahmedova, psixoterapevt, psixolog, psixiatrman va javob beraman ishimga. O'sha siz qandli diabet bo'lmasangiz, bu chegaradosh holat, ya'ni metabolik sindrom darajasida sizda qandli diabet bo'lsa, biz psixoterapiya bilan sizning hayotingizni stresslardan qutqarib, sizga stressga chidamlilik vositalarini miyangizga, harakatlaringizga, fikrlaringizga o'rnatgan holda 100% qandli diabetdan chiqish yo'lini o'rgatamiz. Agar sizda qandli diabetning dekompensatsiya fazasi bo'lsa, siz o'zingizni tiklab olishingiz mumkin, ammo sizda hali qandli diabet boshlanmagan, ammo bu sohada turgan bo'lsangiz, 100% chiqib ketishingizga kafolat bor. Kafolat bizda emas, kafolat sizda. Siz harakat qilasiz. Biz o'sha yo'llarni o'rgatamiz va 100% natija. Siz qandli diabet bo'lmasdan o'sha chegaradan ortga sog'lik taraf qaytishingiz mumkin. 100% sizda. Sizda va yana sizda 100% imkoniyat bor. Bizda esa o'sha sir bor. Sizga berishga, siz bilan bo'lishishga va ishimizga javob berishga tayyormiz. Psixoterapevt bilan ishlagan kundan boshlab agar sizga aytilgan hamma ko'rsatmalar bajarilgan holda qandli diabet normal holatiga tez kunda tushadi. Yoqdimi? Xohlamaysizmi qandli diabet bo'lib qolishdi? Unda murojaat qiling. 95lik 166 26 62 raqamiga.